Masterlarni aytyapman, 31mi, 1mi? Ishlaydi, ishlaydi, hammasi ishlaydi. Yo'q, hech kim dam so'ramadimi, 31gami, 1gami? Qanaqasiga Yangi yil kuni ham ishlatamiz, ha? Kimdan so'rayapti? Hech kim so'ramayapti. Masterlarimizni, patsientlarimizni olib ketamiz deyishyapti. Ha, bo'pti. Hujjat tuman kelib olib ketadiganlar bor, o'zligi kelishib olishyaptida, agar Bo'ldi. Bayramdan Demak, keyin 31 ham, 1 ham bizada ish kuni, faqat manga 2 kun dam, to'g'rimi? 31, 1 manga faqat dam. Bu anaqa ham tashladimku. Bo'ldi, man hali istoriyaga qo'ymadimda, hozir endi qo'yaman. Bo'ldi. Ho'p, keyin man dushanba kuni ertalab Xushbegidaman, Sebzorda 2daman, seshanba ertalab Yunusoboddaman, обед dan keyin Sergelidaman, to'g'ri? Ha. Ha, bo'ldi, hali aytmadim o'shalarni. Yozilganlar hammasi o'sha kuni kelishadida. Yangi yildan keyin boshlaymiz deyishyapti. Ana o'shanda qizlar.